Birinchi farzand tug'ilgandagi vazifamiz o'g'ildir, qizdir, Allohga shukr keltirib ikki rakat namoz o'qishligimiz. Va undan keyin o'sha farzandni o'ng qulog'iga azon, chap qulog'iga takbir aytiladi. O'sha azon aytayotganingizda qarab tursangiz, farzand har qanday holatda bo'lsa-da bir tabassum bilan yaratgan Parvardigorimning ismi meni qulog'imda jarangladi deb xursand bo'ladi. Azon aytishni tezlating. Qaysi vaqtda agar iloji bo'lsa o'sha to'g'ri xonada. Chunki Ummu Subyon degan dev bor ekan, bolalarini onasi degan. O'sha farzand tug'ilishligi bilan qo'lini mahkam siqib olar ekan. O'sha devni qochirishlik uchun Allohu Akbar deb o'ng quloqiga azon, chap quloqiga takbir aytiladi. Undan keyingi vazifamiz shu farzandimizga chiroylik ism qo'yishligimiz. Chiroylik ism qo'yishda o'g'ildir, qizdir, birorta ahli ulamoga, olimga borib, Xudo menga o'g'il berdi, qanday ism qo'yay? Yo qiz berdi, qanday ism qo'yay? O'g'illarga Abdurrahmon, Abdurrahim, Abdulhalim deb qo'yishlik va payg'ambarlarimizni ismlaridan qo'yishlik va qizlarga sahoba ayollarni ismlaridan qo'yishlik lozimdir. Endi odashib qo'ydingiz, ismni farzandingizga odashib o'lmasmidi, tursinmidi, yoki qizlarga mana maftunamidi, o'rag'voy, mingali degan atlar qo'yilib qo'ydi. O'sha farzand bu dunyoda ham sizga da'vo qiladi, yoshi katta bo'lganda o'rtoqlari ermaladi uni, mazah qiladi, bu dunyoda ham sizga osiladi. Otajon, nimaga chiroyli ism qo'ymadingiz? Va qiyomatda ham o'sha otaga tuhmat qiladi, menga chiroyli ism qo'ymagansiz deb. Shuning uchun payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning huzuriga bir sahoba kirgan ekan. Yo Rasululloh, otam meni ismimni xunuk qo'ygan. Nima deb qo'ygan? Ko'rshaparak deb qo'ygan. Oshnalarim meni mazah qiladi. Deganda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam o'sha sahobani ismini almashtirib qo'ygan ekan. Demak, shariatda ism almashtirishlik joiz ekan. Endi ismlar ba'zilar aytadi, juma kunda tug'ilsa Odinaxon qo'ymasa bo'lmas ekan. Juma kunda tug'ilganga Jumavoy qo'ymasa bo'lmas ekan, farzandi o'laversa Tursunboy qo'ymasa bo'lmas ekan, bular bid'at gaplar, durust gaplar emas, noto'g'ri gaplar. Kitobiy gap o'sha farzandga kitobiy ism qo'yishlikda. Shunga e'tibor berishlik lozim bo'ladi. Agar chiroylik ism qo'yilmasa, o'sha farzandi haqqiga xiyonat qilgan bo'ladi. Ana ism qo'ygandan keyingi vazifa o'sha farzand 7 kunlik, 14 kunlik, 20 kunlik yoki 40 kunni ichida o'g'il bo'lsa, qodir bo'lsa 2ta qo'y, qodir bo'lmasa 1ta qo'y, qiz bolaga 1ta qo'y so'yib aqiqa qilishlik. Bu ham ba'zi rivoyatlarda sunnat, ba'zi rivoyatlarda vojib, ba'zi rivoyatlarda mustahab deyilgan ekan. Aqqon nabiy sallallohu ta'ala alayhi va sallam ba'dal mab'us. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu ta'ala alayhi va sallam o'zlariga payg'ambarlik vahiysi kelgandan keyin aqiqa qilganliklarini rivoyatlari bor ekan. Va Ruhul Bayon tafsirida bayon qilinishicha payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam Ibrohim degan o'g'illariga ham aqiqa qilgan ekanlar. Mana bundan sunnat ekanligi bilinadi. Demak, farzandimizga sunnat vazifamiz o'sha aqiqa qilishlik ekan. Al-gulamu rahinatun bi aqiqatihi deyilgan ekan. Ya'ni nima uchun aqiqa qilinadi? Avvalo shu farzandi shukronasi. Alloh shunday ulug' ne'matni beribdimi? Shuni shukronasiga bir jonlikni so'yib Allohga shukr keltirishlik. Va o'sha aqiqa qilishlik bilan bola garovga olinib qolar ekan. Tasodif uchraydigan bola tug'ilganda 90 ta balo billa tug'ilar ekan. Aqiqa qilishlik bilan to'satdan mashina urib ketdi, zinadan tushib ketdi degan narsalardan Alloh o'sha farzandni saqlar ekan. Aqiqaning eng katta foydasi, mabodo shu farzand tasodifan balog'at yoshiga yetmay o'ladigan bo'lsa, qiyomat qaim bo'lganda Allohning eng erka bandasiga aylanib qolar ekan. Xudoning erka bandasiga aylanib qolar ekan. Alloh o'sha erka bandasiga aytar ekan: "Sen gunohdan poksan, balog'at yoshiga yetmasdan vafot qilgansan, kir jannatga" deganda, u go'dak Allohning erka bandasi bo'lganligi uchun Parvardigoro jannatga kirmayman deb turib olar ekan har xasha qilib. Xudo aytar ekan: "Ha, sen jannatga kirgin, yo'q jannatga kirmayman. Nima uchun kirmaysan? Meni vujudimga sabab bo'lgan, menga aqiqa qilgan ota-onam jannatga billa kirmasa men kirmayman" deb turib olar ekan. Demak, Allohni erka bandasi bo'lgandan keyin erka bandani aytganini qiladigan Xudo ota-onani shafoat qil, birgalikda jannatga kir der ekan inshaalloh. Shuning uchun farzandlarimizga aqiqa qilishlikni shunindaqa katta foydasi bor ekan. Endi ba'zilar aqiqani ham bidiyatga aylantirib yuboradi. Ya'ni go'shini ota-onasi yeb bo'lmas ekan, go'shiga bolta tekkiz bo'lmas ekan,
suyaklarini ko'mish kerak ekan, bular hammasi bid'at gaplar ekan. Kitoblarda bu narsalar bayon qilingan emas ekan. Bular to'qib chiqarilgan narsalar. Faqat biz qiladigan vazifamiz o'sha qo'yni kallasini olib so'yishlikda Allohumma taqabbal minna hadhihi al-aqiqatu ey bor xudoyo qabul qilgin shu aqiqani shu farzand nomidan joni-joni qoni-qoni tani-taniga fido bo'lsin deb farzand tomonidan fido qilib so'yvarganimizda o'sha ne'matlarni Alloh siz bilan bizga nasib etar ekan. Afsuski ba'zi birodarlarimiz fikrlari odashganligidan bid'at xurofatga berilganligidan o'g'il ko'radigan bo'lsa endi qaynatam so'kim apkemasa to'y qilmayman. So'kim olib kelishlik bid'at. Siz bid'atni qo'yingda sunnatga yuring. Sunnat haqiqa qilishlik. Mana bu narsaga e'tibor berishlik lozim bo'ladi. Endi farzand birinchi dunyoga kelgan vaqtda bir solih odamga olib borib, bir duosini olishlik, shirin narsa bilan tamog'ini, tanglayini ko'tarishlik va ayolimizga aytishligimiz lozim bo'ladiki, farzand o'sha onani suti bilan oziqlanadi. Ona bergan sut bilan o'sha farzand go'shi semiradi, jasadi semiradi, aqliga aql qo'shiladi. Demak, onani suti unga juda ta'sir qilar ekanmi? Ona emizishlikda tahorat bilan ko'kraklarini yuvib bismillahir rohmanir rohim deb emizishligi lozim bo'ladi. Agar Xudo nasib qilsa, nifosdan tozalangandan keyin soliha obida muallima qoriya qiz bo'ladigan bo'lsa, o'sha emizishlik vaqtida qodir bo'lsa, bolani og'ziga ko'krak sosinda sura yosinni o'qib, sutga dam solib tursin. Sut sura yosin bilan birgalikda bolani qoni-qoni, joni-joni jasadiga kirib borsin. Bir zamonda bir odam allomai taftazoniy bo'lib, zamonasini allomasi bo'lib yetishgan ekan. Hamma uni havas qilib, mana aqlizman, fikrizman shunday holatga yetdingiz deganda, men onamdan so'rab kelay degan ekan. Borib onasidan so'ragan ekan, onajon, shunday holatga yetishimga nima sabab bo'lgan? Deganda ona aytgan ekan, "Ey bolam, sizni men betahorat emizmaganman va doim emizayotganimda sura yosin bilan sizni emizganman. Sura yosinning sharofati bilan shu holatga yetib keldingiz" deb marhamat qilib aytgan ekan. Shuning uchun farzandimizni solih bo'lishligi uchun onalarni vazifalari katta ekan. Qaysi bir farzand ulug' mansabga yetishgan bo'lsa, o'sha onani fokizaligi bilan, chiroylik tahorat bilan emizganligidan shu holatga kelgan. Endi qush uyasida ko'rganini qiladi degan so'z bor. Ba'zi xonadonlarga boradigan bo'lsangiz, farzand yoshligidan boshlab chiroylik, tabiatlik, odoblik, axloqlik. Demak, odashamiz ekan, hali farzandim yosh, tarbiya qilishlikka yo'q. Kerak bo'lsa o'sha yoshligidan birinchi qo'liga qoshiq ushagandan o'ng qo'lda ushashlikni, bismillahir rohmanir rohim deyishlikni o'rgatishlik lozim bo'lar ekan. Va o'sha farzandni 30 oy to'la emizishlik o'sha farzandni onani tepasidagi haqqi ekan. Ba'zilar o'zini go'yoki qomatim buziladi deb har xil narsalar bilan ozuqalantiradi. Yo'q, onani sutidagi bola uchun foydali narsa yo'q ekan. Onani suti nihoyatda foydali bo'lganligi uchun Xudo taolo Qur'onda 30 oy to'liq emizing. O'shanda bolaning miyasi to'ladi, jasad jussalari ona suti bilan tarbiya topadi. Shuning uchun opa-singillarimiz agar bularni 30 oy to'liq emizmasakan, bular bolani haqqiga xiyonat qildi. Yoshligidan bolani xiyonatkorlikka o'sha ona o'rgatdi, chunki sutidan urib qolganligi uchun Xudo saqlasin. Bunga e'tibor berishlik lozim bo'ladi. Endi ba'zi farzandlar ko'p yig'laydigan bo'ladi. Shunga onalar aytadi, otalar aytadi, ovozini o'chir, kamroq yig'lat. Bu ham durust emas. Chunki kitoblarda bayon qilinadiki, farzand onadan tug'ilgandan keyin 4 oygacha uni yig'lagan yig'isi oddiy yig'i bo'lmas ekan. 4 oygacha la ilaha illalloh deb yig'lar ekan farzand. Keyingi 4 oyda Muhammadur Rasululloh deb yig'lar ekan. Keyingi 4 oyda Allohumma g'firli va li validayya deb yig'lar ekan. Ey bor xudoyo, ota-onamni gunohini kechirgin deb Allohdan so'rab turar ekan. Shundek 4 oyda la ilaha illalloh desa, keyingi 4 oyda Muhammadur Rasululloh desa, keyingi 4 oyda ota-onani gunohini kechishligini Allohdan so'rab yig'laydigan farzandni ovozini o'chir, kamroq yig'lat deyishlikdan qo'rqish kerak.
ana farzandni Alloh tarafidan bizga ulug' rahmat ne'mat ekanligi siz bilan bizni gunohimizni Xudodan so'rab turar ekan. Xonadonimizga faiz barakoti mana bu tomondan ekan.